Mutaxassislarning ma'lumotiga ko'ra, COVID-19 infeksiyasi aerozol yo'l, ya'ni havo tomchi orqali yuqadi. Uni davolashni qanchalik erta boshlasangiz, shunchalik tez tuzalasiz va boshqa yaqinlaringizga yuqtirishni oldini olgan bo'lasiz. Bu haqda shifokor va mutaxassislar qanchalik ko'p gapirishmasin, baribir bemorlarning uyida o'z boshimchalik bilan davolanish holatlari tez-tez uchrab turibdi. Ayniqsa saralash va taqsimlash markazlariga bemorlarning juda og'ir ahvolda kelgani, ularning inyeksion va infuzion terapiyalarini, ya'ni sodda qilib aytganda osma ukollarini uy sharoitida olishgani va noto'g'ri tavsiyalar asosida davolanishayotgani ma'lum bo'lmoqda. Osma ukol deyishadi. Osma ukol yoki infuzion terapiya olmaguncha bemor tuzalmayman degan psixologik tushuncha bor. Hozir shuni ta'kidlab o'tish kerakki, hech qanaqa osma ukolsiz, hech qanaqa infuzion terapiyasiz, kapelnitsasi, ya'ni infuziya quyilmasdan uy sharoitida birinchi 5 kunlikda antibakterial terapiya, o'sha COVID jamlanmada berilgan 5 xil tabletkalarni, dori vositalarini ichilsa, yaxshi natijaga erishilmoqda. Va kasallanish ko'rsatkichi ko'p bo'lishiga qaramasdan, tuzalish ko'rsatkichi ham ko'payib bormoqda. Ya'ni o'sha alomatsiz COVID, yengil darajada COVID ambulator sharoitida yengil, oson tuzalib ketishmoqda. Ular 5-chi, 6-chi, 7-chi kunga juda ham o'zlarini yaxshi his qilishmoqda. Hozirgi kunda COVID-19 pandemiya davrida biz bilamiz, o'sha iyul boshida ancha aholida sarosimalar paydo bo'lgandi, vahima. Bundan tashqari kasallik ko'rsatkichi juda ham tez ko'tarilib ketdi va taqsimlash markazlari, shifoxonalar yotqizilish imkoniyati juda kam edi. Hozirgi kunda 5 avgust 2020 yildan keyin 6-chi tahrirda tasdiqlangan yangi klinik protokol bo'yicha uyda qolgan ambulator sharoitida davolanadigan bemorlar, ya'ni yengil, alomatsiz bemorlarni davolash, o'rta og'ir, og'ir darajadagi bemorlarni darhol shifoxonaga yotqizish yo'lga qo'yilgan. Oila poliklinikada tashkil topgan mobil guruhlarning yordami ham juda katta. Yengil darajadagi bemorlar agar uy sharoitida davolanayotgan vaqtida ularda ijobiy ko'rsatkich kuzatilmasa, bunday holatlarda darhol COVID poliklinikalari ochilgan, har bir tumanlarda COVID poliklinikalarga yo'naltirish va ushbu COVID poliklinikalar nazorati ostida davoni davom ettirish. Mobil guruh brigadalarining vazifalaridan yana biri bemorlarning profilaktikasi va gumondor bemorlarga darhol COVID jamlanmalarini tarqatib ketish. Ya'ni o'sha COVID jamlanmalarini, kasallikni erta aniqlash, erta bosqichda davolanishni boshlash, erta birinchi 5 kunlikda davolanishni boshlangan pnevmoniya, pnevmonit asoratlarini oldin oladi. Aholiga murojaat qilmoqchi edim. Agar sizda COVID kasalligining 7 belgisidan birontasi, bironta belgi paydo bo'lish bilan tumov, shamollash, tomoq og'rig'i, tana haroratining ko'tarilishi, holsizlik, agar ushbu belgilardan birontasi paydo bo'lish bilan darhol oila poliklinikiga murojaat qiling. Bu kasallikni boshdan o'tkazgan bemorlarning ko'pchiligida kasallikning asosiy alomatlaridan bo'lgan holsizlik va ko'p terlash saqlanib qolinmoqda. Bunga asosiy sabab organizm kasallik davrida ko'p quvvat va energiyani yo'qotishi hisobidan uning tiklanish jarayonida holsizlik alomati kelib chiqadi. Yana bir tomoni esa asab va ruhiy tizimga ham bog'liq. Ya'ni kasallangan odam qo'rquv natijasida organizmga kuchli stress ham yuklaydi. Kasallikning bosqichlari o'tganini his qilish boshlanganda organizmda bo'shashtirish mexanizmi ishga tushadi. Shu bilan insonda holsizlik hissi yanada ortib boraveradi. Shifokorlar bunday holatlarda yengil hazm bo'ladigan, vitamin va mikroelementlarga boy ovqatlarni iste'mol qilishni va yengil jismoniy harakatlarni davom ettirishni tavsiya qilishadi. Kasallik qizimdan yuqdi. Boshida bilmadim. Keyin o'zim holsizligimdan sezib, hamma joyim og'ridi, boshim og'ridi. Suyaklarim, hamma joylarim, ismam chiqish boshlandi. Shu keyin bilsam, shu kasallik yuqtirganman. Birinchi bo'lib poliklinika, oilaviy poliklinikamizga murojaat qildim. Tez kelishdi. Hamshira shifokor bilan birga kelib, ko'rib, nazachenyani qilib, dorilarni yozib berishdi. Shu dorilarni ichib 4-5 kunda uje yaxshi bo'lishni boshladim. Endi dori bilan dori ichishdan boshqa yana boshqa narsalar bor ekan, mashq qilish kerak ekan, toza havo, to'g'ri ovqatlanishga rioya qilish kerak ekan. Bir kun ham yotmadim, mashq qilishni boshladim. Yotsam yotib qolaman dedim-da, shu o'zimni ustimda ishladim. Vahimaga tushmadim.
birinchi kasallik bo'lganda sezdim-ku shu kasallikni yuqtirib olganim, lekin vahmaga tushmadim. Vahma juda yomon narsa ekan, shu vahmadan ham ko'pchilik chiqib keta olmayotgan ekan. O'shaning uchun o'zim ustimda ishlab mashqlarni olib bordim, to'g'ri ovqatlandim, gigiyenaga rioya qildim, samoizolyatsiyani bolalardan o'zimni yakkaladim, toza havoda sayr qildim, hovlida yurdim. Ertalab vahli turaman, choyim ichaman, vaqtida ovqatlanaman. Bu kasal uje 4-5 kuni uje o'zimda yengillik his qilishni boshladim. Hozir ham ozgina holsizlik bor, lekin buni yengib o'taman deb o'ylayman. Yotib qolish yo'q. Qizim ahvoli yaxshi. U mendan yoshroq bo'lgani uchun tezroq tuzaldi. Endi mening yoshim sal kattaroq bo'lgani uchun men sal bir haftalarga cho'zilmadi-yu, no, men o'zim ustimda ishladim. Hozir qizim ham, o'zim ham o'zimizni yaxshi his qilyapmiz. Oilaviy poliklinikadan xabar olib turishibdi. O'sha kasal bo'lganimda ikki mahallab kelishdi. Ertalab ham, kechqurun ham kelib xabar olib, qo'llarimni, pulslarimni o'lchaydigan apparatlarnigacha olib kelib, o'lchab hammasini qilib ketishdi. Baraka topishsin. Shu bilib bilmas osmon ko'ldan o'tganlarga unaqa qilishmasin, osmukul zarar keltirishini ko'rdigam, o'zimizni eshitdigam. O'shaning uchun shu shifokorlarning tavsiyasi bilan hamma ishni qilishi tavsiya qilaman qolganlarga. Hamma sog' bo'lib tuzalib ketsin. Birinchi kuni tomog'im og'rishni boshladi. Qanaqadir o'zimni noxush his qildim, hamma badanlarim qaqshadi. O'zimcha tomog'im muzdek suv ichib qo'yganman deb o'ylovdim, qarasam ertasi kuni issig'im chiqish boshladi. 38-38.5. O'zimcha kapelnitsa ololman deb o'ylovdim. Xo'jayin, nima qilasan? Uy sharoitida kapelnitsa, doktorlar ko'rsatdilar, COVID bu senchi deb qo'rqitdilar. Kepalikka telefon qildik, vizif qildik. Doktorlar kelishdi, formulada. Lekin korobkada jamlama berib ketishdi. Deyi, o'shani iching deyishdi. Deyi, test olishdiki, 3-chi kuni. Test olishdi, test polajitini chiqdi. Yengil forma bo'ladi sizda deb aytishdi. Keyin uyda o'zligiz shu tabletkalar bilan azitromitsin bor ekan, shu jamlanmani ichida o'shani ichishni boshladim. Issig'imga parastamol ichdim. Uyda davolashdi, har kuni kelib xabar olib turishdi, baraka topsin. Shunaqa, yo'q, yaxshi bo'ldim, o'tib ketdi. Alohida xonada bo'ldim. Xo'jayinim hamma yonni quplab qo'ydilar, o'zlari ovqat qilib, o'zlari qarab turdilar, bolalarimni ham kirgizganlari yo'q. Samoizolyatsiya qildik hamma yonni. Addilni xonada o'tirdi, shutga ovqat olib turishdi. O'zligisi ham qo'llarlar bilan hammani yuvib artib turishdilar, spirtlar bilan. Qayoqdan yuqtirib olganimni bilmayman. Oila a'zolarimda unaqa bo'lmadi, ishtimi bo'lmadi ularga. Poliklinikaga murojaat qilmaganimda bil bo'lmasdi. Kapelnitsa balki reaksiya berib qolishi mumkin edi. Yonimda hech kim yo'q, xo'jayinim bolalarimdan boshqa. Poliklinikaga murojaat qilishsin. Poliklinika deylar, mana kelishyapti, xabar olishyapti. Baraka topsin. Jamlanma berishyapti, davlatimiz tomonidan berilgan jamlanmani ichida hamma narsa bor. Murojaat qilinglar, o'zingizlarcha davo qilmanglar, kapelnitsa mumkin emas deyshyapti. Televizorlarda ham. Mana yaxshiman, Xudoga shukr, davolashdi mani. Ozgina vahma bo'ldi-yu. Yo'q, doktorlar vahma qilmang. Eng vahma narsa o'zingizni kasalingiz battar qo'zg'atib qo'yadi deydi. O'zimni xotirjamlikda xo'jayinimlarga aytdim, vahma qilmanglar. Yengil ketish ekan dedim. Yengil ketishini tushuntirishdi. Maska obязательно taqib yurishni maslahat beraman. Maska qutqaradi. Burun bilan og'iz o'ziga emas, maska taqqandan keyin burun bilan taqishligisini maslahat beraman. Chunki bab burundan havo tomchi orqali yuqqandan keyin burundan kirish osonroq. I qo'lni har doim sovunlab yuvish. Qatga borsanglar ham qo'lingizni yuvinglar yoki antiseptik bilan obrabotka qilinglar. Unutmang, COVID-19 kasalligining faqat yengil darajasidagina uyda davolanish tavsiya etiladi va bu jarayonni poliklinikadagi ambulator shifokorlar nazorat qilib borishi shart. Davolash ishlari esa Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan tavsiyalar asosida olib boriladi.